Скажите его соперника. Си угол приглашается. Король Камран Абдул-Азиз. Закройте свои сами. Первый поезд красный угол. Ему 20 лет. Рост 1,73 см. Вес 66 кг ровно. Тренер Александр Петров. Он кандидат мастера спорта и серебряный призер чемпионата Узбекистана по боксу. Представляющий спортивный клуб ФСК Сактияна на бою. Ему 21. Рост 1,76 см, вес 66 кг ровно. Тренер Ахор Кодер Ахунов. Он мастер спорта по боксу. Профрейкер. Иктаджайн, Иктагалаба, представляющий. Бойцовский клуб Мухаммад Али Боксинг Фархона. Камрон Король. Çıralı, akşam güzel boksiyon tutuyor. Güzel bir şey anlayayım mı? Referin işten bu. Ahmet. Asal! Sudya. Yeah.
Kamron esa hozir ta'qib etyapti. Ta'qib etyapti, ushlab olishga harakat qilmoqda chekkada. Tinmasdan yo'q harakatlarini ko'ryapmiz. Abduraimovda Asadbek va mana shu bir joyda turib qolmayapti. Qanday qo'shdi hozir raqib zarbasidan. Muzga xos uslub egalari mana shunday jang olib boshladi. Kamronbek Abdulazizov qo'llari bilan ko'taryapti, yaqinlashtirgandan so'ng zarbalarni yo'llashga harakat qildi. Александр Петров энди. Да-да, ну и что, вот тут находу. Правую это левую сторону забрали. Остался дан так туда. Да-да, и потом правую так. Да-да, дан-дан. İkinci round. Kamronbek'e endi ko'proq zarbalar yo'llayapti. Hukmamoyda apergot zarbasi Abduraimovdan. Kamronbek yana qo'llarini baland ko'targan holda otib olishga harakat qilmoqda raqibini. Chap qo'l yon taraflama zarba. Ha, kuchli zarbaga tayangan holda jangni davom ettiryapti. Kamronbek bir joyda turib qolish mumkin emasligini darhol uqtirishdi. Asadbekning burchagidagilar turgan nishon poylanadi. Onson boksda harakatdagi nishonga tekkazish zarbalarni qiyin. Yaxshi jigar qismiga zarba. O'tyapti, o'tyapti mana shu zarbalar. O'zaro raqib zarbalarga chap berishga muvaffaq bo'lyapti. Chap qo'l yon taraflama zarba. Kam kam ha zarba bardir. Aniq zarbalar kam. Ochkolar bo'yicha ustunlik Asadbek Abduraimovda. Lekin Abdulazizov ko'ryapmiz. Bitta zarbaga tayangan holda jangni davom ettiryapti. Masofani qisqartiryapti. O'q qanday cross. Qanday chiroyli cross Abduraimovdan. Darhol raqib revansh qilmaslik uchun hozir ushlab olish ko'rinib qoldi. Oh, mana bu yerda endi Kamronbek uning ijrosidagi kuchli zarba. Ochilyapti ikkinchi raund tajon. Yana cross o'tdi. O'tdi cross hozir. Qarang, boshni yigib, qo'llarini baland ko'targan holda boryapti oldinga. Bir ko'ta tutishga harakat qilib ko'rdi. 10 qo'l zarbasi o'tmadi. So'nggi pallada Kamronbek Abdulazizovda
Ko'p zarba o'tkazib yuboryapti. Endi bu raundda yaqol sezildi. Babir, Barbar Asadbek, Abdiraimov faolroq, aniqroq jang. Shunda uslub jihatda yana bir bayd o'taman. Hozir bitta zarbani o'tkazishga harakat qilyapti Kamronbek. Mana endi o'sha ko'rsatmalarni eshityapmiz. Kuchli zarba yo'llayman, ya'ni qattiq zarba yo'llayman deb qotib qolyapsan deb aytib o'tishmoqda. Va natijada mana bu zarbalar qabul qilinyapti. Uchinchi raund. Tayyor ekanligini ko'rsatyapti Abdiraimov. Mana shunday jang uslubiga ham o'x cross. Kamronbek ijrosida. O'x yana bir cross, o'tdi zarba. Muvozanatdan chiqyapti hozir. Abdiraimov oyoqda turib hozir o'zi kelib olishga harakat qildi, kelib oldi. Balki chalg'itayotgandek. Ammo kuchli zarba yo'lashda davom etyapti. Kamronbek jigar qismiga zarba, yana ikkita zarba. Yuklayapti og'irlikni har bir zarbasiga Farg'ona viloyati vakili. Oh, yana bir o'ng qo'lda zarba juda kuchli tarzda yo'llayapti. Oh, chap qo'l zarba yon taraflama. Kamronbek ijrosida va tushundi hozir raqibi biroz qiyin holatga tushib qolganligini. Zarba yo'lashda davom etyapti. Klinchda jon saqlashga urinib ko'radi. Navoiy viloyati vakili. Oh, ixtiroslar ham yuqori darajada. Jangni kuzatish davom etamiz. Hali 2 daqiqa vaqt bor. Bu raund yakuniga yetishiga qiziqarli kechayotgan raund. Chap qo'l o'ng qo'l zarba. Zarba Pirkot va yon taraflama o'tdi Abdiraimovdan. Kutyapti Kamronbek Abdulazizov. Qorin qismiga zarba. Yana qorin qismiga zarba. Mana endi uzundan uzoqlashtirishga harakat qilyapti raqibini. O'ng qo'l zarba o'tdi. Abdiraimovda o'ng qo'l zarba o'tdi. Abdulazizovda. Mana bunday uslubda Kamronbek jang jang deyapti. Bormaydi yerga. Ke burchakda kerak bo'lsa jang olib boraman degandek, aytdim-ku, Kamronbek o'ziga xos uslub bor. Chap qo'l yon taraflama zarba 3-chi raund yakuniga yetib boryapti. So'nggi 10 soniya. Qorin qismiga o'tdi hozir bitta zarba. Jab. O'ng qo'l cross amalga oshirishga harakat qilib ko'rdi. Bosh bilan zarba berib yubordi hozir. Va qadrli do'stlar 3-chi raund yakuniga yetdi. Kichik burilish Kamronbekdan. Takrorlab qolgan ko'rishingiz mumkin-a.
4-chi raund. Qo'lini bermadi. Darhol hujumga shturmga o'tishga harakat qilib ko'rdi. Abdurayimov raqib zarbasiga chap bergan holda hozir xushmanlar yorishishga urinib ko'ryapti. Abdulazizov esa boryapti oldinga. Jab Abdurayimovdan. Yaxshi jab hozir, ha? Abdurayimov. O'ng qo'l. Mana bunday masofani his qilish Kamronbek ijrosida. Himoyaga tegyapti. Qo'lga tegyapti mana shu zarbasi. Chap qo'l yon taraflama. Bitta og'irlik yuklashga harakat qilyapti. Havoda meni qolib ketdi hozirgi zarba. Keskin ravishda oldinga o'tishga harakat qilib ko'rdi. Ikkilik zarbasi bilan. Qorin qismiga zarba. Cross. Faollashyapti. Abdurayimov faollashyapti Asadbek. Ha, mana bunday faollashdi. To'g'ribning ochiq qismi bilan zarba yo'llash mumkin emas deb o'tiryapti referi. Jab. Abdulazizovdan. O'tdi zarba hozir. Abu o'tganligini ko'rdik-ku, darhol oldinga tashlanyapti ana shu revansh olish ilinjida ham Kamronbek. Qiziqarli jang. O'n qo'l tinmasdan mana bu deb raqib himoyasini ochgan holda zarba yo'lladi endi. Mening navbatim degandek Abdulazizov hujumga o'tdi. Abdurayimov raqib himoyasini yorib o'tishga harakat qilmoqda. Ochiqchangi kirishish unga foyda menimcha keltirmaydi, ammo ko'ryapti bu hududda ham, ya'ni bu uslubda ham jang olib bora olishini ko'rsatmoqda Abdurayimov. Ha, yakun kerak deb aytib o'tishmoqda. 15 soniya vaqt qoldi jang yakunigacha. Bo'ldi. Qiziqarli jang yakuniga yetdi. Hakamlarning qarorini kutib qolamiz albatta. Lekin yana bir yorqin jang guvohiga aylandik. Bu yaxshi. O'sha Zoirjon Jumanazarov hamda Jamshid Siddiqov o'rtasidagi jangdan menimcha boshlab Timur Koshakov Hayotjon Mashrapov jangi ham ajoyib tarzda bo'lib o'tdi. Lekin bilasizmi, o'sha baribir muxlislarga taktik jihatdan ha to'g'ri janglar qiziqadi. Lekin taftologiya uchun uzr. Aynan yorqin mana shunday ochiq jang, biroz shu himoyani taktikani esdan chiqargan janglar o'tirgan muxlislarga ham, Telegram orqali kuzatib bo'layotgan ishqibozlarga ham yoqadi. Hammasiga yoqadi. Yakuniy qaror. Kim? Ajoyib jang. I pobeditel etogo boya. Razdelim rush. Bar ovozdan emas. Suji. Asadbek Abdurayimovning qo'li baland ko'tarilyapti.
Menimcha biroz barbar aniqroq harakat qildi. Kamronbek o'ziga xos uslub egasi ekanligini ko'rsatdi, namoyish etdi. Bilamiz unda mana shunday uslub borligini. Olqishlayapti albatta. Mahalliy muxlislarga ham yoqdi bu jang. Jangning o'zi yorqin bo'ldi. Qo'shimchasiga albatta mahalliy bokschi g'alaba qozonganligi bu kixsi. Ko'proq. Takroriy lavhalar. Vamos ajudar. Судейский коллектив. Рефери на ринге Карим Холматта. Yarim Xolmatov navbatdagi jang Mahkamov i Adila referisi.